Assalomu alaykum, aziz hamyurtlar. Moskva, Toshkent, Sankt Peterburg, Toshkent navbatdagi reyslar bilan. Yo'lovchilar o'z joylarini band qilib chiqishmoqda mana. Pasport ko'rsatsangiz, Taksilarga ishonmanglar. Ha. Hammasi yolg'on. Avtobusda kelib ketaversin, ha? Avtobus O'zini zo'r. narxida. Abdushi, mana akamiz. Qayerdan siz, shef? Toshkent. Toshkentdan mana akamiz. Samolyotdan zo'rlik. Avtobus ideal holatda, состояние si go'zal. Dokumentlar чётко bo'lsa, muammo bo'lmaydi. Dokumentida muammosi yo'qlar, muammosi borlar расход qiladi. Номер 27. Вагоны есть. Mana akalar, ukalar, Moskva, Toshkent, Sankt Peterburg, Toshkent. O'zim ham shu yerda, mana azizlar, ketmoqchi, kelmoqchi bo'lganlar bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Reyslarimiz har kuni amalga oshiryapti. Moskva, Toshkent, Sankt Peterburg, Toshkent направления si. Ketmoqchi bo'lganlar bemalol murojaat qilinglar. Layklarni ayirmasdan bosinglar, kommentariyada izoh qoldiringlar. Sizlar bilan men, Elga xizmat Ali kanali. Ko'ksimiz qo'limizda. Bitta o'lchab, yettita kesadigan bolalar xizmatda, azizlar. Mana. Ko'rishingiz mumkin, azizlar.